Assalomu alaykum hammaga. Mana magazindamiz. Katta magazin Rossiyada. Bitta narsa ko'rgazaman, sizlar ham unga qaranglar. Nima ko'zim tushdi? Xitoylar o'rislar endi chang'aloq yedirmoqchimi? Bunga qaranglar. Ana o'zimizni chang'aloqini. Paxtani chang'aloqi. Ana. G'irt chang'aloqda paxtani. Bunga qaranglar. Apelsinini nimasini yozib qo'yibdilar. Naklikasini o'qib qo'yibdim. Endi Xitoylar borki. Nabor sohor svetov asortimentida. Bir kaminda bu. O'ruslar chang'aloq yedirmagan qolandi Xitoylari. Buna qaranglar ey. Buna har xil sveta ham bo'yab qo'yganlar borki. Band ikçeleri bağlayıp çengalağları buna karanlar. Çengalağı sat oturttuk Kıtaylar, Oruslara. Ana biznes. Berkemin bir çengalağı yeme geldi falan adamlar.